Qashqadaryolik g'allakor dehqonlar joriy yilda boshoqli don ekinlaridan yuqori hosil yetishtirib, belgilangan davlat shartnoma rejalarini oshirib bajarishga erishdilar. Qilingan samarali mehnatga yarasha dehqonlarning o'zlariga ham don hosili qoldi. G'allakorlarning endigi asosiy vazifasi kelasi yil don hosiliga puxta zamin yaratishga qaratilgandir. Viloyatda asosiy maydonlarga kuzgi don ekish ishlari tugallandi. Unib chiqqan g'alla maysalari sug'orildi. Maysalar ko'pgina maydonlarda tuplash fazasiga kirgan. G'alla maysalari suspenziya qilinmoqda. Bu g'alladan yuqori hosil olinadi degani. Viloyat tumanlaridagi g'alla maysalari parvarishi Janubiy dehqonchilik ilmiy tadqiqot instituti olimlari va tajribali dehqonlar tavsiyalariga asosan olib borilyapti. Mana bugungi kunda respublikamizda mana birgina Qashqadaryoni qishloq xo'jaligidagi yetishtirilayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlari eng asosiy hisoblanadi. Mana g'alla, birgina g'allani misol qilib olayotgan bo'lsak, hozirgi kunda 130 000 gektarga ekkan. Bu hozir turli fazalarda rivojlanyapti. Tuplagan g'alla, uch to'rt bargli g'alla va bir ikki bargli g'alla maydonlarini uchratish mumkin. Mana bu yil qurg'oqchilik kelyapti. O'tgan yilgiga nisbatan yog'ingarchilik kam bo'ldi. Bu esa o'ziga yarasha agrotexnik tadbirlarni taqozo etadi. Bu qurg'oqchilik yillarida dunyo olimlarini turlicha fikrlari bor. Bizda hozir eng asosiy qilayotgan ishlarimiz shu tuplagan g'alla yoki uch to'rt bargli g'alla maydonlarini shu biostimulyatorlar bilan suspenziya qilishimiz kerak. Bu esa birinchidan o'simlikni rivojlantirishi tezlashadi. Bu qishga tuplagan holda kiradi. Tuplagan holda kirgan g'alla o'zini hosildorligi bilan yoki bu boshqa don sifat ko'rsatkichlari bilan albatta yuqori bo'ladi. Kechki ekilgan maydonlarimizda albatta biz fosforli, mikro, makro elementlarga boy biostimulyatorlar bilan suspenziya qilishimiz orqali qishki sovuqlar kelishi oldi tuplanish darajasini yuqori qilib olsak, ertaga hosildorligimiz yuqori bo'ladi. Ikkinchi navbatda bu kech bir ikki tuplagan maydonlarimizni albatta agar sug'orish imkoni bo'lsa, yengil sug'orishni yo'lga qo'yish kerak hamda o'sha maydonlarga albatta chorva go'nglaridan foydalanib sharbat usulida ham sug'orish, bu ertaga albatta o'sha kechki maydonni ham sovuqdan asraydi, ham o'sha ildizni rivojlantiradi. Ildiz rivojlangan so'ng qishga chidamligi ortadi. Buni orqasidan albatta tuplanishi yuqori bo'ladi. Bu albatta suspenziyani foydasi, bu o'simlik o'sha mikro, makro elementlarga boy bo'lgan so'ng o'simlik rivojlanishi yaxshi bo'ladi. Tuplanishi 5-6 tagacha tuplanib qishga kiradi. Mana sovuq kunlari rivojlanish bo'lmaydi. U biz kech ekilgan dalalarda agar bir ikki bargda qishga kirsa, u tuplanish jarayoni ketmaydi. Bu esa albatta hosildorlik kamayishiga olib keladi. Bu suspenziyani eng katta foydasi o'sha tuplanishni yuqori qiladi, ko'paytiradi hamda ildizni rivojlantirib, qishga chidamligini orttiradi. Bizni viloyatimizda ma'lumki, suv taqchilligi bor, chunki suv hamma maydonga to'liq yetkazib berish juda og'ir, chunki butun Qashqadaryo viloyati juda suv sarfini iqtisod qilib, mana hozirgi kunda suv tejovchi texnologiyalardan foydalanib, biz buni agar bir yengilgina tuplagan dalalarda yoki bir ikki barglarda qo'shimcha agar suvni imkoni bo'lsa, yengilgina sug'orib olsak, bu albatta o'sha agar namlik bo'lsa, tuplanishi yaxshi bo'ladi. O'sha bo'g'zini tuproq, quruq tuproq qismaydi, o'sha tuplanishi yaxshi bo'ladi. Shuni hisobiga agar yuqori hosildor olishni ta'minlaydi. Shuning uchun biz agar imkon darajasi sug'orishni yengil usulida tashkil qilishimiz shart. Yana bir narsani ta'kidlash kerakki, mana dalalarimizda hozirgi uch to'rt barglar, bir ikki barglarda albatta biz sulfat ammoniy o'g'itidan foydalanishimiz kerak. 150 kilo, 200 kilo atrofida bersak, u o'simlikni qizdiradi. Gektariga bersak, o'sha o'simlikni qizdiradi. Bu mahsuldor tuplanishga olib keladi. Mahsuldor o'sha tuplanganda o'sha boshoq rivojlana boshlaydi. Bu esa albatta yuqori hosilni ta'minlaydi hamda o'sha ko'proq tuplanishga olib keladi. Misol uchun, agar bitta o'simlik yettita, sakkizta tupladi, o'shandan mahsuldor boshoq Ikkita, uchta bo'lishi mumkin. Agar biz sulfat ammoniy bilan o'g'itlasak, o'sha to'liq mahsuldor boshoq bo'ladi. Hammasida bir don to'lishi bo'ladi. O'sha yolg'on boshoq bo'lmaydi. O'sha don boshoqda to'liq mahsuldorlik rivojlanib boradi. O'sha mahsuldorlik bo'lgan so'ng uni hosildorligi yuqori bo'ladi. Har bir o'sha mahsuldor tuplanishda boshoq shakllanib shu paytdan boradi. O'sha hosilni olguncha. Hozir endi qishloq xo'jaligida, ayniqsa g'allachilikda juda, nima deydi, har bir agrotexnik tadbirga alohida e'tibor beradigan vaqt keldida. Chunki mana dehqonchilikda shunday vaqtlar bo'ladiki, ob havoga qarab biz agrotexnikani o'zgartirib borishimiz kerak. Masalan, bu yilgi agrotexnik tadbirda mana qarasak, qirg'oqchilik kelyapti. Hali ham bitta ham yomg'ir bo'lmadi. Endi biz nima ish qilishimiz kerak 100 sentr hosil olish uchun degan savol turibdi. Bunga biz mutaxassislar javob berishimiz kerak. Mana hozir mana g'allachilik universiteti direktori Diyorjon bu sohani alohida tushuntirdi. Yana men bir narsani qo'shimcha qilmoqchi edimda. Mana ko'pchilik mana shu o'g'itga ertachi oziqlantirishga e'tibor bermaydi. Masalan, hozir mana shu tuplayapti g'alla. Oltita bir xil dalalar ertachi ekilganlarda 6-7 ta tuplagan. Shu 6 ta 7 ta tuplaganni mahsuldor boshqa aylantirishimiz kerak. Shu hozir bu shakllanyapti-da. 100 sentr hosil olaman degan odam hozir e'tibor berish kerak bunga. Oziqlantirish kerak. Nima bilan oziqlantirish kerak degan masala turibdi. Sulfat ammoniy bilan oziqlantirish kerak hozir. O'simlikda o'sish bilan rivojlanish bor. Ikkovi parallel ketishi kerak. O'sish bilan rivojlanish parallel ketganda biz xohlagan hosilni olishimiz mumkin. Masalan, nima uchun aytyapman, mahsuldor boshoq hozir shakllanyapti deb. Mahsuldor boshoqning shakllanishi yangagi tuplangan ularda, masalan, bitta boshoqda 40 ta yoki 37 ta bug'doy bo'lsa, 3 ta bo'lsa 120 ta g'alla bo'ladi. Bitta donimizdan 120 marta ko'payyapti. Lekin biz shuni 400 taga ham, 500 taga ham yetkazishimiz mumkin. Mana shu sohaga alohida e'tibor bersa, mana viloyatimizda katta muvaffaqiyatlar qo'lga kiritilyapti oxirgi yilda. Mana g'allachilikdan oxirgi yillarda olib qarasak, mana yaqinginada bir 10-20 sentr hosil olib o'tirgan bo'lsak, hozir 100 sentr yo 70 sentr hosil olish hech narsa bo'lmay qoldi. Mana shunday qilsak, nasib bo'lsa 26-yil ham viloyatimizga bir barakali yil bo'ladi deb umid qilaman va shuni muvaffaqiyatlar tilayman. Viloyatimizda joriy yil paxta hosili ham mo'l bo'ldi. Belgilangan davlat shartnoma rejasi oshirib bajarildi. Paxtakorlarning moddiy manfaatdorligi oshdi. Endi ular kelasi yil paxta hosiliga puxta zamin hozirlashlari kerak. Paxtadan ham yuqori hosil olinishi uchun birinchi navbatda yer maydonlarini shudgorlash talab etiladi. Undan so'ng ekin ekiladigan yer maydonlarini tekislash lozim. Bu ishlar bajarilgandan keyin esa pushta olish kerak. Ko'rinib turibdiki, bu agrotexnik tadbirlar biri-biriga ulanib ketgan. Shudgorlash ishlari olib borilayotgan maydonlarda bo'lgan mutaxassislar nimalarga e'tibor qaratish lozimligi haqida tegishli maslahatlarini va tavsiyalarini berishdi. Mana shu dehqonchilikning o'ziga yarasha g'allachilikda ham, paxtachilikda ham o'zining agrotexnik tadbirlari borda. Mana shu paxtachilikda ham, g'allachilikda ham yerni tayyorlash ekishga. Asosiy kelgusi hosilning zaminini mana shu hozir shudgor qilyapsiz. Bir xil joylarga borasiz, qarasangiz shudgor hozir ko'rsataman. Pallaqsa kesak ko'chib yotibdi, shudgor sifatsiz bir nomiga 20 santimetr, 25 santimetr chizib ketyapti. Shudgorlash mana shu vegetatsiya davrida to'proqning ustungi qismi bir 20 santimetr qismi qotib ketadi. Zichlashib ketadi. Bu zichlashish to'proqni donadorligini yo'qotib, talqon to'proqqa aylantirib tashlaydi. Donador to'proqqa aylantirish uchun yerni mana biz ikki yarusli plug bilan choppa-chasa qilib hayda tashlaymiz. Birinchi qismdagi 20 santimetrlik ostiga tushadi. Bu shudgorlashda yana qaysi nimalarga e'tibor berish kerak deganda, qanday foydasi bor deganda, birinchidan bu yong'og'i zichlashishni yo'qotadi. Ikkinchidan mana shu o'simlik qoldiqlari, hasharotlarning urug'lari, yovvoyi begona o'tning tomirlari, ajriq, moy, har xil o'simliklarni pastga tashlab o'ldiradi. Uchinchidan, mana shu Qashqadaryoda suv tanqisligi hamma vaqt bo'lib kelgan, suv tanqisligi bor. Mana shu shudigar bo'lgan joyda 1400 metr kub suv to'planadi. Mana qish vaqtida yomg'ir yog'ayapti, shu suvni saqlab qoladi. Agar shudigar qilmay turib, "Ey, bahorda shudigar qilaman" desa, u yerda yomg'ir yoqqan bilan 450 metr kubdan oshmaydi. Kech shudigar qilsangiz, yomg'ir sochinga qolib ketsa, bu yer zichlashib qoladi yer. Zichlashgan yer nimaga olib keladi? Zichlashgan yer, u yerda mikroflora o'ladi birinchidan, havo bo'lmaydi. Chuvalchang o'ladi. Chuvalchang yo'q, havo yo'q joyda yashamaydi tirik organizm. Zichlashib qoladi. Ayniqsa oxirgi vaqtda mana rezin oyoqli traktorlar ko'p namlik vaqtda kirishi yerni zichlashtirib yuboryapti. Nima uchun hozir mana shudugar qilganingizdan keyin izidan chumchuqlar uchmayapti? Chunki chuvalchang yo'q ketyapti. Yer zichlashib qoldi. Buni sezmayapti ko'pchilik mutaxassislar. Shuning uchun men bugun alohida e'tibor bermoqchi edim. Mana shu shudugarga alohida e'tibor berilsa, 100 sentr hosil olishning zamini hozir tayyorlanadi. Mana 30 santimetr haydalganda, mana tomirning rivojlanishini qarang. 40 santimetr haydalganda, mana 60 santimetr chuqurlashtirib, mana shu yumshatganimizda, 75 santimetr shudugardan keyin yumshatganimizda, mana tomirning rivojlanishini qarang, o'rta dehqonlar, klasterlar. Mana shuning uchun yerning mana shu podish qismini yo'qotish alohida rol o'ynaydi. Shuning uchun mana bu joylarni mana sug'orib, nam nomi bilan haydalganda mana yaxshi to'proq beryapti, mana bu yerda. To'proq beryapti. Bu katta hosil olish imkoniyatini yaratadi. Sug'orilib haydalgan yerlarda shudgor sifati yaxshi. Qurg'oqchilik tufayli sug'orilmasdan haydalayotgan yer maydonlarini shudgorlashda ko'pgina kamchiliklar ham bor. Bular haqida ham mutaxassislar o'z tavsiyalarini berishdi. Shudugarning sifati ko'p narsani belgilaydi-da. Ayrim dehqonlarimiz masalan shu shudugarni traktorchiga yaqinligini solib berib, boshla deb ketadi. Masalan, uni qanday shudugar qilyapti? Uni e'tibor bermaydi. Ayniqsa yerni tekislashga e'tibor bermagan dehqon katta xato yo'l qo'yadi. G'allalarda bargning, tomirning rivojlanishiga qarab hosil cho'g'i belgilanadi. Mana shu tomirning qancha keng ketsa, qancha rivojlansa, bergan o'g'itimizni olish o'g'itning samaradorligi ham oshadi. Biz 40 o'g'it berdik degan bilan u o'g'itda o'simlik olmasa, uning nima foydasi bor? Biz tomirni rivojlantirishimiz kerak shuning uchun. Tomirni rivojlantirish uchun shudugarga e'tibor berishimiz kerak. Buni tomirni rivojlantirish uchun yerni tekislab, to'g'rilab o'simlikka sharoit yaratishimiz kerak. Mana shu kunlardan foydalanib yerni tekislab, dilnaboz qilib, ayniqsa imkoni bor joy lazerni tekislansa, suv iqtisod bo'ladi. Bu Qashqadaryoga juda ham muhim. Bir suv, 1,5 suv iqtisod bo'ladi. Mana shu agarda biz lazerni tekislasak yerda. Ikkinchidan, mana shu yer tekislangandan keyin pushta olib qo'ysak. Pushta olib qo'yilishdi deganning o'zi 70-80% ekildi degan gap. Oziqlar, yana bir narsaga e'tibor bermoqchi edim. Mana shu hozir mana shu kuzatib yuribman, oziqlantirishga e'tibor bermayapti. Biz fosforni shudugarning tagidan berishimiz kerak. Chunki fosfor harakat qilmaydi. Selitra masalan berganingizda u pastga qarab suv bilan, nam bilan erib borishi mumkin. Fosfor joyida qoladi. Shuning uchun biz 70%, 75% o'g'itni shudugar ostidan berishni tavsiya qilamiz. Mana shu kunlardan foydalanib, mana yerni tezroq tayyorlab, lazerni tekislab, pushtani olib ekishga tayyorlab qo'yishni tavsiya qilaman. O'g'itni berib. Mana shunda biz Qashqadaryodagi mana shu oxirgi yillarda muvaffaqiyatlar ketma-ketligi 2026-yilda ham davom etib, 26-yilda yuqori hosil olishimiz zamini yaratiladi. Bunga bizda imkoniyat bor. Aytilgan agrotexnik tadbirlarga e'tibor bersak, kelgusi yil yuqori hosil cho'g'ini yaratgan bo'lamiz. Umuman olganda qashqadaryolik g'allakorlar va paxtakorlar mo'l hosil yetishtirish maqsadida kelasi yil hosili uchun puxta zamin hozirlamoqdalar. Har yilgidek kelasi yilda ham viloyatimiz dehqonlari Hosildorlikni oshirish uchun olimlar va tajribali mutaxassislarning tavsiyalariga amal qilib ishlab, yaxshi natijalarga erishadilar.